har yil mustaqillik bayrami arafasida xodimlarning doimiy xizmatga shayligini tekshirish maqsadida saf ko'rigi bo'lib o'tadi. Bu yil ham odatga muvofiq mustaqilligimizning 31 yilligi munosabati bilan Ichki ishlar vazirligi markaziy apparatida erta tongdan saf ko'rigi bo'lib o'tdi. Ichki ishlar vazirining o'rinbosari boshchiligida o'tkazilgan saf ko'rigida barcha sohaviy xizmat xodimlari jam bo'lishdi. Shuningdek, saf ko'rigi davomida xodimlarning xizmat va jangovar shayligi bilan bir qatorda xizmat kiyimidan foydalanish tartibi tekshirildi hamda shaxsiy tarkibning safda harakatlanish va saf amallarini bajarish ko'nikmalari oshirildi. Ichki ishlar vazirining o'rinbosari general-mayor Azizbek Ikromov saf ko'rigi jarayonida doimiy shaxsiy tarkib o'rtasida o'tkaziladigan mashg'ulotlar jamoada xizmat intizomini mustahkamlash, jangovar hushyorlikni oshirish hamda kasbiy ko'nikmalarni shakllantirishga xizmat qilishini ta'kidlab o'tdi. Bu kabi saf ko'riklar ichki ishlar organlari xodimlarini har qanday vaziyatda ham xizmatga shay turishlarini ta'minlaydi.